Bogemalarni zo'ri hisoblanadigan, stoliga luxury ko'rinish beradigan original Italiya Chivik brendi bogemasi. Har bitta узор va detallariga e'tibor bersanglar, bu отдельный вид искусства. 100% ручная работа. Набор larini ichida ikkita фруктовница si, ikkita шоколадница va sakkizta сухофруктница sidan bo'ladi. Alohida o'zini judayam chiroyli ishlangan печеница si, uchtali va ikkitali этажерка lardan qo'shib xarid qilsanglar, stolinglarga yanayam необычный va богатый вид beradi. Bu этажерка larni komodlarni oldiga chiroyli qilib yasatib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu modelimizga Germaniya Saltman brendidan shu chinimizni Italiya qoshiq набор lari bilan moslaganmiz, judayam chiroyli kompozitsiya chiqdi. Premium качество, брендовый, original bogema va chinnili qidirayotgan bo'lsangiz, unda Kibeli Home do'konlari eng to'g'ri tanlov. Bilasizlar, Kibeli Home do'konlarida faqatgina originallari bo'ladi. Kibeli Home do'konlarida kutamiz.